Бүгінгі видеода сіз бинарий опцион яке Форекс. Форекс ва бинарий опцион ортасындагы фарқ нима? Бинарий опционларнын ижобий ва салбий томонлары. Форекс ижобий ва салбий томонлары. Бинарий яке Форекс кайсы бирини танлаш? Бинаридан Форекске ва Форекстан бинарийге деген саволга жооп аласыз. Хаммага салом интернет, сизлар билан Дадо. Бинарий опцион яке Форекс. Форекс Foreign Exchange haqiqatan ham dunyodagi eng mashhur va daromadli bozorlardan biri. 2020-yil boshida Forex kunlik ayirboshlash 6 trillion dollardan oshdi. Katta mablag' har soniyada Forex banklar aro bozorda valyuta ayirboshlash operatsiyalari davomida elektron tarmoqlar orqali aylantiriladi. Biroq haqiqiy Forex bu banklar aro bozor bo'lib, u yerda banklar va investitsiya fondlari o'zaro savdo qilishadi. Boyaga aytgan 6 trillionni ham ular aylantiradi. Ammo bizga yashayotgan va boshqa ko'plab mamlakatlarda uning o'rniga bizga bor yo'g'i retail forex, ya'ni chakana forex taklif etiladi. Misol, binary bookmakerdagi opsion stavkasi bor. Bu yerda forex bookmakerlari stavkalarni qabul qiladi. Ko'plab chakana forex kompaniyalari o'zlarini haqiqatan ham banklar aro valyuta ayirboshlovchi ekanligiga sizni ishontirish uchun reklamalarini shunga qaratadi. Chakana forex bu bor yo'g'i haqiqiy forexni o'z MetaTrader terminaliga ko'chirib, kotirovkalarga stavka qabul qilishga yo'naltirilgan bookmakerlik kompaniyasining bir yo'nalishi. Haqiqiy forex umuman boshqacha ishlaydi va savdo Reuters Dealing va Bloomberg bank terminallarida EBS va ECN tarmoqlarida amalga oshiriladi. Banklar o'zaro valyuta ayirboshlash uchun ochiq kredit hisoblarini ishlatishadi. Asosiy ayirboshlashga swaps va forwards kiradi. Qaytarib aytaman, sizga reklamada keltirilgan forex bu chakana forex. U bor yo'g'i banklar aro valyuta operatsiyalari va valyuta kurslariga stavkalar qabul qiladi. Shunga qaramay chakana forex ko'p yillar davomida mavjud. Hamma joyda bo'lgani kabi, bu yerga yangi kelganlar forex firibgarlarining oson o'ljasiga aylanishadi. SiSiC vaziyatni o'z qo'liga olganidan keyin vaziyat ancha o'zgardi. Forex kompaniyalari SiSiC nazorati ostida to'g'ri rivojlana boshladi. Agregatorlar yordamida yuzlab forex kompaniyalari ACN tarmog'i orqali haqiqiy kotirovkalar nusxalarini har bir trader terminalga to'g'ri yetkazib va stavkalarni qabul qilish, shu bilan birga likvidlikni ta'minlash markazi yaratildi. Bu haqida to'liqroq alohida mavzuda to'xtalamiz. Oldingi videoda aytganimdek, chakana forex bu ochkoz va sabrli traderlarni o'zaro bog'laydigan joy. Hozirga kelib, chakana forexning sezilarsiz kamchiliklari endi muammo emas, chunki texnologiyalar va qonunlar o'zgarayotgani sabab sizdan bitta talab bu binariy opsionda bo'lgani kabi bu yerda ham muntazam ishlagan pulingizni hisobingizga chiqazadigan va sizni aldashga urinmaydigan chakana forex kompaniyasini topishingiz kerak xolos. Xo'p, endi boshqa savol tug'iladi. Binariy opsionlar yoki forex nima yaxshiroq? Qaysinisida foyda ko'p va tushunish uchun oson? Bu savol juda dolzarb, chunki binariy opsion ko'pchilik yirik forex kompaniyalari tomonidan o'z terminallarida parallel taqdim etiladi. Ba'zilar hatto MetaTrader terminal interfeysidan to'g'ridan-to'g'ri binariy opsion bilan ishlashga ruxsat berishadi. Buning uchun siz terminalga kichik pluginni ulashingiz kerak. Soqa qilish uchun barcha sharoitlar yetarli. Ammo qaysinisini tanlash kerak? Forex ham, binary option ham bir xil narsani sizga kotirovkalarga stavka qo'yish orqali pul ishlash imkonini ta'minlaydi. Sizning operatsiyalaringiz banklar aro bozorda namoyish etilmaydi, ammo siz banklar aro narxlar bilan ishlaysiz. Binary option va Forexda ishlash sxemasi bir-biridan butunlay tubdan farq qiladi. Tanlov bo'lsa, sizga aynan nima kerakligiga bog'liq. Forex va binary optionlar o'rtasidagi farq nima? Binariy opsionda bizga faqat opsion narxi, yo'nalish, yuqoriga yoki pastga, opsion tugash vaqti kerak. Opsion amal qilish muddati tugashi bilan narx kamida tanlangan yo'nalish bo'yicha 1 punkt to'plagan bo'lsa ham belgilangan to'lovni olasiz. Matematikani talab qilmaydigan juda sodda, yangi treyderlar uchun tushunarli sxema. Forexda sizga quyidagilar kerak: lot tanlash, leverage kredit yelkasini tanlash, to'g'ri hisob turini, qat'iy yoki suzuvchi spread tanlash, ACN hisob varaqalari nima uchun kerakligini, NDD va STP hisoblari nima ekanligini tushunish, spread nima ekanligini o'rganish, u turli brokerlarda farq qiladi. Bu binariy opsion va forex o'rtasidagi asosiy farqni biri. Chunki binariy opsionda spread yo'q. Orderlarni bajarish turini tanlash, market yo instant. Agar buyurtma kutilayotgan bo'lsa, uning turini tanlash kerak. Buy stop, sell stop, buy limit, sell limit. Forexda profit narxning qancha punkt yig'ishidan kelib chiqadi va foydadan spread narxi ayirib tashlanadi. Forexda siz har doim bir vaqtning o'zida butun depozitingizni xavf ostiga qo'yasiz. Ko'rib turgan juda ko'p nuanslar mavjud va forex haqida bilishingiz kerak bo'lgan narsalar ro'yxati uzun. Darhaqiqat, forexga kirish uchun chegara yetarlicha baland. Buni yangi boshlagan treyderlarga tushunish biroz qiyin. Binariy opsionlarning ijobiy va salbiy tomonlari.
Keling, birinchi binariy opsionlarni plus va minuslarini ko'rib chiqaylik. Keyin Forex'da plus va minuslarini ko'ramiz edi. Ikkalasini to'liq taqqoslaymiz. Binariy opsionlarning afzalliklari. Binariy opsion bozoriga kirish oson. Ikkitagina tugma yordamida pul qilish imkoni. Oldindan belgilangan to'lov miqdori. Noto'g'ri prognoz holatida stavkaning bir qismini qaytarish imkoni. Bitta bitim uchun 80% atrofida foyda olish. Bu yerda stabil pul qilish uchun stavkalar miqdori o'rtacha 60% bo'lishi kerak. Binariy opsionlarning kamchiliklari. Ikkita tugmachaning sodda ko'rinishi tufayli ko'pchilik monitordagi grafiklarni haqiqiy valyuta bozorini anglatishini unutishadi. Ko'pchilik buni o'yin deb o'ylaydi. Agar ish trendga muvofiq amalga oshirilsa, Forex sizga ko'proq pul ishlashga imkon beradi. Binariy opsionda prognoz uchun narx qancha ketganligi muhim emas. To'lov foizi oldindan belgilanadi. Binariy opsionda biz ochgan opsionga faqat 80-90% olamiz. Agar adashsa, o'sha ochgan opsionning 100% kuyadi. Binariy opsion ko'pincha hayajon tufayli tartibsiz sdelkalarni keltirib chiqaradi. Aslida asosiy kamchilik valyuta bozori yoki texnik tahlil haqida umuman tasavvurga ega bo'lmagan tajribasiz fuqarolarni jalb qilish uchun yolg'on reklama ishlatilishida deb o'ylayman. Binariy opsion va Forexni birlashtiradigan narsa bu ikkala soha maktabda yomon o'qigan ikkichilarni yoki sabrsizlanib pulini to'kish uchun mo'ljallangan desa ham bo'ladi. Chunki yangi kelganlarning ko'pi broker reklamasiga ishonib, oson pul haqida va'dalarga ishonib kelishadi. Banklar aro bozorda valyutalar harakatini oldindan bilish, uzoq va astoydil harakatni talab qilishini tushunishmaydi. Ammo reklamada bu haqida gapirilmaydi. Reklamada faqat shirin va'dalar bo'ladi. Forexning ijobiy va salbiy tomonlari. Forexning afzalliklari. Forex yosh treyderlar uchun qiyin bo'lsa ham, uni inkor etib bo'lmaydigan afzalliklari bor. Forex trend bilan savdo qilish uchun ideal vosita. Binariy opsionda narx qancha ketganidan qat'iy nazar, biz aniq to'lovni olamiz. Forexda har bir punkt uchun pul keladi. Forex juda ham moslashuvchan vosita. Kutilayotgan buyurtmalar, narxlar ma'lum darajaga yetganida, sdelkani avtomatik ravishda ochish yoki yopish imkonini beradi. Forexda siz xohlagan vaqtda sdelkadan chiqib ketishingiz mumkin. Stop loss va take profit har qanday narx darajasida bitimni avtomatik yopishi mumkin. Bitimlarni ACN ga o'tkazadigan oddiy firmalar muammosiz katta miqdordagi to'lovlarni amalga oshiradilar. Bir vaqtning o'zida 100-200 ming dollar to'lash oddiy holat bu yerda. Forexda juda katta leverage, ya'ni plecho taqdim etiladi. Bu juda oz miqdordagi mablag'lardan foydalanishga imkon beradi, lekin xavflarni ko'paytiradi. Forexning kamchiliklari. Afsuski, Forex binariy opsionlarga qaraganda ancha murakkab. Bundan tashqari, binariy opsionlarda siz opsion miqdoridan ko'p narsani yo'qotishingiz mumkin emas. Bundan tashqari, yo'qotilgan summaning bir qismini oldindan kerakli daromad foizini ko'rsatib qaytarish mumkin. Ammo Forexda savdo hisobingizda bor pulingizga birdaniga amalga oshiriladi. Lot va plecho yordamida sizning depozitingiz o'sish yoki pasayish tezligini tanlaysiz. Forexda siz doim butun depozitingizni xavf ostiga qo'yasiz. Binariyda bo'lsa, faqat bitta bitimning miqdori xavf ostiga qo'yasiz. Spread valyutani sotib olish va sotish narxlari o'rtasida farq. Bu spread Forex brokerining doliyasi bu. Shuning uchun Forexda pozitsiyani ochganingizda u darhol spread miqdorida kichik minusga o'tadi va agar siz pozitsiyani darhol yopsangiz, spread miqdorini yo'qotasiz. Binariy opsionda spread yo'q. Siz misoli yuqoriga tugmasini bosishingiz bilan bitim ochiladi va narx 1 punktga ko'tarilishi bilanoq siz allaqachon ijobiy hududda bo'lasiz. Faqat sdelka vaqti tugashini kutish qoladi. Darhaqiqat, binariy opsionni aynan 1 punkt harakatidan foyda topa olish imkoni uchun yaxshi ko'rishadi. Stop loss va take profit. Bu brokerga ochiq pozitsiyani ma'lum narx darajasida yopish haqida ko'rsatma. Biroq barcha treyderlar muqarrar ravishda stop losslar buzilishiga duch kelishadi. Bu odatda yangiliklarda sodir bo'ladi. Kuchli yangiliklar chiqqanida odatda u stop losslarni buzadi. Pozitsiya yopilmay qoladi. Natijada treyder katta minusga tushib ketishi mumkin. Treyder ham odam. Misol uchun hojatxonaga borib kelgunicha depozit yo'q bo'lib qolishi hech gap emas. To'satdan bozor harakati uni yutib yuboradi va stop loss ham yordam bermaydi. Bu betta uchrab turadigan odatiy holatlardan biri. Xuddi shunday take profit ham ishlamasligi mumkin. Forexni haddan ziyod moslashuvchanligi o'ziga yarasha salbiy tomoni bor. Ya'ni istalgan vaqtda bitimlarni ochish, yopish imkoniyatiga ega bo'lgan treyderlar bu imkoniyatni suiiste'mol qiladilar va overtrading ta'siriga duch kelishadi. Forexda xavf va profitning nisbatini kuzatish, stop va take-larni to'g'ri hisoblash juda muhim. Narx sizga qarshi bo'lganida pozitsiyani zarar bilan yopishni bilish kerak. Misol uchun, agar siz pozitsiyani yopmasdan Forexda narxni qaytishini kutsangiz, qaytsa yaxshi unda. Agar mabodo qaytmasa, unda butun depozit nolga tushadi. Binariyda siz hech qachon opsion
million miqdoridan ko'proq narsani yo'qotishingiz mumkin emas. Binary yoki Forex, qaysi birini tanlash? Miyada hamma narsa allaqachon aralashib ketdi, to'g'rimi? Buni tushunaman. Ayniqsa Forex juda chalkash, shunday emasmi? Shuni qilib, binary yoki Forex, qaysi birini tanlaymiz? Ular turli xil vositalar va ular turli yo'llar bilan ishlatiladi. Siz ulardan birini tanlaysiz yoki har birida alohida ishlaysiz. Forex bilan ishlagandan keyin nima uchun binary opsion yaxshi ekanligini tushunasiz. Aksincha binary opsion bilan ishlagandan keyin nima uchun Forex yaxshi ekanligini tushunasiz. Agar siz yangi binary opsion treyderi bo'lsangiz, mabodo Forexga kirish niyatingiz bo'lsa, bu uchun sizga bitta maslahat. Cent hisoblarida ishlashga imkon beradigan Forex brokerini tanlang. Cent hisoblari. Forex brokerida cent hisobi bo'lsa, sizga demo hisob umuman kerak emas. Chunki cent hisobida 1-2 dollar bilan ishlash imkoniyati mavjud. Depozit kichkina bo'lgani sabab, bu sizga xuddi demo hisobidek tuyuladi. Lekin ichki tuyg'ularingiz haqiqiy pulda ishlayotganingiz uchun sal bo'lsa ham chiniqadi. Aytaylik, depozit bo'yicha 1 dollar 100 sentni tashkil etadi va ular sizning terminalingizda xuddi 100 dollar sifatida ko'rsatiladi. Shunday qilib, sentli akkauntlar yordamida siz 1-2 dollarni xavf ostiga qo'yib, Forexda ishlashni o'rganishingiz mumkin. Binarida bo'lsa, minimal stavka qoida tariqasida 1 dollarni tashkil qiladi. Shuning uchun cent hisoblari amaliyot uchun ancha foydali. Ikkita vosita, ikki xil uslubda ishlash, lekin bir xil jadval. Shunday qilib, qaysidir ma'noda binary opsion va Forexni qarindoshlar deb hisoblash mumkin. Ko'pgina Forex firmalari binary opsionni qo'shib, keyin ularni nomini doimiy raqamli shartnomalar sifatida o'zgartirishgani ajablanarli emas. Forex va binary opsion qayerda va qaysi holatlarda ishlatiladi? Aynan bizda har birini ishlatish uchun o'ziga yarasha qonun qoidalari bor. Misol uchun, konsolidatsiya bu narxni yonma-yon harakati. Binary opsionlar bilan ishlash uchun juda yaxshi holat. Trend bo'yicha ishlash bo'lsa, Forex uchun juda yaxshi holat. Trend Forex uchun, konsolidatsiya binary opsionlar uchun. Bu mening fikrimcha, ushbu vositalarni oson ajratish usuli. Forex uchun konsolidatsiya bu eng yoqimsiz holat. Sabab lot uchun minus spread va juda past o'zgaruvchanlik kam daromad keltiradi. Ammo plus tarafi, bu yerda skalperlar o'zlarining iste'dodlarini namoyish etadigan payt. Forexda tajribali treyderlar, robotlar va algoritm maslahatchilari bilan qat'iy savdo qiladilar. Ammo binary opsionlar uchun konsolidatsiya eng yoqimli holatdir. Binary opsion o'zgaruvchanligi past bozor uchun ideal vosita. Ekspiratsiya, ya'ni stavka amal qilish vaqti tugagunigacha narx yo'nalishimizda bor yo'g'i 1 punkt yig'sa bo'lgani va bu 1 punkt uchun komissiya, ya'ni spread yo'q. Konsolidatsiya qachon kelishini, masalan, ATR bilan yoki katta taymfreymlar bilan aniqlash qiyin emas. Binaridan Forexga va Forexdan binariga va nihoyat ikkita mashhur savol. Nega binary opsiondan keyin ko'pchilik Forexga o'tishadi va nima uchun ko'pchilik Forexdan binary opsionga kirishadi? Mantiqan qarasak, savolni o'ziga o'zi javob berayotganini ko'ramiz. Bu birinchi o'rinda trader xohishi, ikkinchidan binary opsionda ishlamayotgan treyderlarning talabini Forex va aksincha Forex qiyinchilik o'tgan treyderlarga binary opsion yordamga keladi. Eng yaxshi variant bu ikkala vositani o'z o'rnida ishlatish va eng asosiy kerak ma'lumotlarni olib, dunyoqarashingizni va savdo strategiyangizni mukammallashtirish. Ikkala vosita bilan yetarli tajriba orttirganingizdan keyin ularni qayerda va qanday ishlatishni tushunasiz. Har birining o'ziga yarasha joyi bor. Ularning orasida osonrog'ini qidirib yugurish foydasiz. Ikkalasini o'ziga yarasha nozik tarafi bor. Ko'pchilik binary opsion va forex treyderlari bu vositalarga haligacha o'yin sifatida qarashadi. Bu turli xil foydalanish usuliga ega bo'lgan vositalar va ular treyderning stolidagi assortiment sifatida qaralishi kerak. Futureslar, vanilya opsionlar, aksiyalar, indekslar, obligatsiyalar, PIFs, ETF, tradingda pul ishlash uchun foydalanishingiz mumkin bo'lgan juda ko'p vositalar mavjud. Lekin ro'yxatdagi hech bir vosita boshqasidan osonroq yoki yaxshiroq bo'lishi kafolatlanmagan. Aks holda hamma faqat bittasini ushlab olib, suvini siqayotgan bo'lardi. Chunki biz hammamiz betta pul va shaxsiy erkinlik uchun kelganmiz, to'g'rimi? Shuna qilib, sizning vazifangiz har birini afzalliklarini binary opsiondan tortib, futureslargacha va murakkab birja opsionlari konstruksiyalarigacha xullas butun trader supermarketidan o'z manfaatingizda foydalanishdir. Shuning uchun ushbu vositalarni belgilariga qarab joy-joyiga taqsimlang. Ular bilan ishlash uslublarini adashtirmang. Binary opsion Forex kabi va aksincha Forex binary opsion kabi ishlamaydi. Bu maksimal natijaga erishishning yagona yo'li. Agar siz har bir bozorning o'ziga xos xususiyatlarini hisobga olmasdan sdelkalarni ko'ra-ko'rini ochib tashlasangiz, brokerlar va sabrli treyderlarni cho'ntaklarini yana semirtirgan bo'lasiz. Keyingi videoda sizlar bilan binary opsionlarning hamma turlarini, ya'ni yuqoriga va pastga opsionlari,
One touch, no touch opsionlari, chegara, boundary yoki oraliq, range opsionlari, spread opsionlar, juft opsionlar, narvon, leader opsionlar, afzalliklari va kamchiliklarini ko'rib chiqamiz-da, keyin biz doimiy ishlaydigan binar opsion turini tanlaymiz. Bugungi tema bo'yicha savollar bo'lsa, uyalmaymiz, kommentarlarda yozamiz. Kutib qolaman do'stlar. Videoni tavsifida sizga yana ham oson bo'lsin deb time kodlar qoldirganman. Yana bitta narsa, har bitta videomda subtitr bor. Bu yana ham sizga qulaylik bo'lishi uchun aytaman. Telegram, Instagram, VK, Odnoklassniki, Twitter va hamma kerakli ma'lumotlar video tavsifida bo'ladi. Klass, podpiska va albatta qo'ng'iroqchani bosib qo'yish esingizdan chiqmasin. Keyingi videoda kutaman sizni. O'tkazib yubormang. Diqqatingiz uchun sizga katta rahmat. Sizlar bilan Dado bo'ldi.